Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga eng qiziqarli yangiliklarni taqdim etamiz. Video sizga yoqadi degan umiddamiz. Siz bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, eng so'nggi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Barchasini bajargan bo'lsangiz, biz boshladik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli futbol time obunachilari. Futbolchini top loyihamizning navbatdagi g'olibini ham aniqlab oldik. Bizga ko'plab muxlislarimiz o'z to'g'ri javoblarini izohlarda yozib qoldirishdi. Ammo ular orasida birinchilardan bo'lib Maxtum Qulkoshak ismli obunachimiz g'olib bo'ldilar. Bu futbolchining ismi Cristiano Ronaldo edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. G'olibimizni esa g'olibligi bilan tabriklaymiz. Futbolchini top loyihasi esa davom etadi. Bu futbolchi Porto jamoasi a'zosi. Bu futbolchi birinchi topgan obunachimizni esa keyingi videoda aniqlab olamiz. Agar sizda futbolchi haqida ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda yozib qoldiring. Biz esa hammaga omad tilagan holda davom etamiz. Qaysar Mourinho uning qarori tufayli futbolchi Romani sudga berdi. Mourinho pinagini buzgani yo'q. Jose Mourinho tajribali murabbiy sifatida o'z qarashlariga ega va ko'pincha hech qanday vaziyatda fikrini o'zgartirmaydi. Murakkab xarakterga ega portugaliyalik mutaxassis borgan jamoasida turli mojaro, kelishmovchilik va muammolarga duch kelishi tabiiy holga aylanib qolgan. Ayniqsa Jose Mourinho har qanday jamoada ham yulduz futbolchilar bilan bir to'qnash bo'ladi. Uning so'nggi ikki jamoasidagi faoliyatiga nazar tashlasak, Jose Mourinho Manchester United mashhur futbolchilar Bastian Schweinsteiger va Marwan Fellainini Manchesterdan ketib qolishga sababchi bo'ldi. Hatto hozir Roma'da o'ynayotgan Gerard Mkhitaryan ham Manchester Unitedni portugaliyalik murabbiy tufayli tark etgan. Jose kelishdan avval u Rimdan ham ketmoqchi bo'ldi, lekin rahbariyat ularni kelishtirib qo'ydi. Tottenhamda klub tarixidagi eng qimmatbaho futbolchi Tanguy Ndombele va jamoa yulduzi Dele Alli'ning hayotini qiyinlashtirib yubordi. Bu ikki futbolchi hamon muammolar girdobidan to'la chiqa olgani yo'q. Jose Mourinho Romani rivojlantirish uchun Italiya chempionatiga qaytdi. Klub rahbarlari jamoaning transfer siyosatini aynan uning istagi asosida yuritmoqda. Rim jamoasida porlab kelayotgan Edin Dzeko portugaliyalik murabbiy kelgandan keyin sekingina Interga o'tib ketishni ma'qul topdi. Jahon va Yevropa chempioni Pedro esa Mourinho unga imkon bermasligidan xabar topgandan keyin klubni tark etdi. Umuman olganda klub oldida Mourinho'ga kerak bo'lmagan futbolchilarning kelajagini hal qilish vazifasi paydo bo'ldi. 20 nafarga yaqin futbolchi orasida Dzeko va Pedrodan tashqari Juan Jesus, Bruno Peres ham erkin agent sifatida ortiqcha muammo tug'dirmay ketdi. Jengiz Under, Paul Lopez va Alessandro Florenzi kabi boshqa klublardan taklif olgan bir guruh o'yinchilar ijaraga yuborildi. Romaga bosh og'riq bo'layotgan masala Mourinho'ga to'g'ri kelmagan va boshqa jamoalardan ish chiqmagan futbolchilar orasida kelib chiqdi. Bosh murabbiy qaroriga ko'ra bir necha o'yinchi jamoa mashg'ulotlaridan chetlatildi va ularga mavsum davomida imkoniyat berilmasligi aytildi. Bu qaror ro'yxatdagi o'yinchilarga yoqmagani tabiiy. Mourinho'ning qarori va talabi argentinalik markaziy himoyachi Federico Fasioga og'ir botdi. Futbolchi agentlari va advokatlari orqali Roma rahbariyati ustidan hozir Rim klubi rahbariyati suddan oldin Fasio bilan kelishib olishga harakat qilmoqda. 34 yoshli himoyachi mashg'ulotlarda umumiy guruhga qo'shilmagan holda bir o'zi shug'ullanyapti. Klub mutasaddilari u bilan munosabatlarni tiklashda qiyinchilikka uchrayapti. Yuzaga kelgan muammoga qaramay Jose Mourinho'ning fikri o'zgargani yo'q. Ko'pni ko'rgan murabbiy nafaqat Fasio balki o'ziga kerak bo'lmagan undan zo'r charm to'p ustalarini ham o'yin tugul mashg'ulotlarga qo'ymayapti. Federico Fasio Argentinadan Yevropaga 2007 yilda kelgan. U Ispaniya chempionatida Sevilla, Angliyada Tottenham va Italiyada Roma sharafini himoya qilgan. Argentina terma jamoasida 10 ta uchrashuvda maydonga tushib, raqiblar darvozasini bir marotaba ishg'ol qilgan. Fasio Sevilla safida Ispaniya Kubogi va Super Kubogi, Yevropa Ligasi bosh sovrinlarini qo'lga kiritgan, jahon chempioni bo'lgan. Jose Mourinho esa Fasioning birorta yutug'ini tan olgani yo'q va unga jamoada o'rin yo'qligini ta'kidlamoqda. Messi Parijda porlay olmaydi, mutaxassislar shunday dedi. Fransiya futbolining yaqin o'tmishdagi yulduzlardan biri David Ginola Lionel Messining PSG'ga o'tganiga munosabat bildirdi. Lionel Messining kelgani Fransiya futboli uchun katta yutuq, lekin men argentinalik yulduz bu yerda Barselonada kabi porlay olishga ishonmayman. Chunki u 34 yosh va faoliyatining so'nggi davriga yetib keldi, dedi Ginola. Argentinalik yulduz Barselonadan ketgandan keyin PSG bilan 2+1 ko'rinishda shartnoma imzoladi. Messi bugungacha 18 yil davomida Kataloniyaliklar klubi a'zosi bo'lgan.
Chelsea muammoga duch keldi. Klub katta daromaddan quruq qolyapti. Ingliz matbuoti Chelsea rahbariyati germaniyalik himoyachi Antonio Rudiger bilan yangi shartnoma bo'yicha kelisha olmadi. Ma'lumotlarga qaraganda tomonlar o'rtasidagi muzokara barbod bo'lgan. Rudigerning aristokratlar bilan hamkorligi mavsum oxirida yakunlanadi. Agar klub uni yanvargacha yangi bitimga qo'ndira olmasa, u boshqa jamoalar bilan muzokara o'tkazish huquqiga ega bo'ladi. Chelsea esa qimmatbaho futbolchini erkin agent sifatida ketib qolishni istamayapti. Bosh murabbiy Thomas Tuchel esa klub mutasaddilaridan Hamiltonni nima qilib bo'lsa ham olib qolishni talab qilmoqda. Rudiger Chelsea shartnomasi bo'yicha qaror qabul qilishdan oldin o'ziga jiddiy qiziqish bildirayotgan Bavariya va Real vakillar bilan muzokara o'tkazishni bildirdi. Shvetsiya terma jamoasi a'zosi Farrux Ikromovdan uzr so'radi. Xabaringiz bor, O'zbekiston terma jamoasi Shvetsiya bilan o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazdi. O'yinning ikkinchi bo'limi boshida Farrux Ikrom raqib himoyachisi Joakim Nilsson bilan to'qnashib ketdi va jarohat oldi. Kecha Nilsson Instagram orqali futbolchimizdan uzr so'radi. Salom do'stim. Hozirgina sening tizzangdagi jarohat jiddiy ekanini haqidagi xabarni eshitib xafa bo'ldim. Senga jarohat yetkazish haqida o'ylamagandim ham. Bundan juda ham afsusdaman. Senga tezroq tuzalib ketishingni tilayman va yana maydonda ko'rish uchun duo qilaman. Kuchli bo'lib qol, deb yozadi Joakim Nilsson. Juventus Ronaldo nima uchun Man City'ga emas, MU'ga o'tganini tushuntirdi. Juventus sport direktori Federico Cherubini jamoaning sobiq hujumchisi Cristiano Ronaldo nima uchun Manchester City'ga emas, Manchester United'ga o'tganini tushuntirib berdi. Manchester City'ning taklifi o'rinli emas edi. Manchester United o'zini urf-odatlari bor klub kabi boshqacha tutdi. Ronaldo biz bilan gaplashganini hisobga olsak, bu hikoyaning bosh oxiri bo'lmasdi. Biz futbolchini klubda qolishga majburlay olmadik. Biz Ronaldoni hurmat qilamiz, lekin men prezidentimizning fikrlari bilan o'rtoqlashaman. Juventus tarixini buyuk chempionlar, murabbiylar va amaldorlar yozgan. Ammo klub bizdagi eng muhim narsa bo'lib qolmoqda, deydi Cherubu. Manba: Guardiola oltin to'p sohibini Man City'dan ko'rmoqchi. Manchester City Real yarim himoyachisi Luka Modrichni sotib olishga harakat qildi. Bu haqda El National nashri xabar bermoqda. Bu transfer tashabbusi shaharliklar bosh murabbiyi Josep Guardioladan chiqqan. Hozir xorvatiyalik playmaker 36 yoshda, biroq bu shaharliklarning Modrichga bir mavsumga shartnoma taklif qilishga to'sqinlik qilmaydi. UEFA prezidenti Barcelona, Real va Juventusni keskin tanqid qildi. UEFA prezidenti Aleksandr Cheferin Barcelona, Real va Juventusni Yevropa Superligasini tashkil qilgani uchun keskin tanqid qildi. Agar ular ketsa, men qarshi emasman. Ular yangi turnir yaratmoqchi va shu bilan birga bu mavsumda Chempionlar Ligasini o'ynashni xohlashlari juda kulgili. Uchala klubda ham malakasi boshqaruv bor. Ular futbolni o'ldirmoqchi bo'lishdi. Peres yig'lab, klub faqat Superliga yordam bilan omon qolishni aytdi. Keyin esa Kylian Mbappeni 180 million evroga sotib olishga urinib ko'rdi, deydi Cheferin Der Spiegel nashriga bergan intervyusida. Klopp Van Dijk'ning holati haqida ma'lum qildi. Liverpool bosh murabbiy Jurgen Kloppning aytishicha, jamoa himoyachisi Virgil Van Dijk Niderlandiyadan qaytgach jamoa bilan mashg'ulot o'tkazmoqda. Mutaxassisning so'zlariga ko'ra, 30 yoshli futbolchi Premier Liganing 4-chi turidan o'rin olgan Leeds'ga qarshi o'yinda ishtirok etishi mumkin bo'ladi. Ma'lumot uchun, Van Dijk Jahon chempionati 2022 saralash bosqichida Turkiyaga qarshi o'yinda yengil jarohat olganman, lekin o'yinni oxirigacha o'tkaza oldi. Eslatib o'tamiz, Leeds Liverpool uchrashuvi 12 sentyabr yakshanba kuni Toshkent vaqti bilan 20:30 da boshlanadi. Dani Alves San Paulo'da o'ynashdan bosh tortdi. Bunga sabab nima? Braziliyalik himoyachi Dani Alves San Paulo'dan klubning 2 million dollar qarzini olmaguncha o'ynashdan bosh tortdi, deb xabar beradi G Globo futbolchi vakillariga tayanib. Koronavirus pandemiyasi tufayli klub futbolchilarini, shu jumladan Alvesning maoshini ham qisqartirdi. Tomonlarning kelishuviga binoan summani keyinroq to'lash to'g'risida kelishib olindi. Yaponiyaning Tokio shahrida bo'lib o'tadigan Olimpiada o'yinlaridan so'ng Dani Alves San Paulo qarzini to'lashini kechiktirayotganini aytgandi. Shundan so'ng futbolchi va klub o'rtasidagi munosabatlar sovuqlashadi. Eslatib o'tamiz, 2019 yil avgust oyida braziliyalik himoyachi San Paulo bilan shartnoma imzolagan. Unga ko'ra Alvesning oylik maoshi 280 ming dollarni tashkil qilgan. 38 yoshli braziliyalik futbolchining shartnomasi 2022 yilning dekabrgacha hisoblangan. 2021 yilning yozida braziliyalik himoyachi faoliyatidagi 43-chi chempionlik unvonini qo'lga kiritadi. U Braziliya terma jamoasi bilan yozgi olimpiadada g'olib bo'lgan. Aguero Barsada o'ynash uchun har qanday futbolchi puldan voz kechishga tayyor. Hujumchi Sergio Aguero Barselonaga o'tgandan afsusda emasligini aytdi. Barsa haqida gaplar chiqqanda men agentimga bu yerda o'ynash istagim borligini aytganman. Pullar meni qiziqtirmagan, bu muammo bo'lmagan. Barchasi shunday hal bo'lgan. City'dan ketganimdan barchasi aniq edi. Men Barselonada o'ynashni istardim. Bu yerda City'dagidan kamroq pul olishimni ham bilardim. Agar Barsa yana men bilan aloqaga chiqqanida men yana shartnoma imzolashga tayyor edim. Bu yerda o'ynash uchun har qanday futbolchi puldan voz kechishga tayyor bo'ladi, dedi Aguero.
Paul Pogba rekord natija qayd etdi. Manchester United yarim himoyachisi Paul Pogba 2021 yilda APLda eng ko'p golli uzatmani amalga oshirdi deb xabar berdi Opta. Fransiyalik futbolchi bu yil 10 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Ulardan 7tasi 2021-2022 yilgi mavsumning dastlabki 4 turida qayd etildi va bu rekord ko'rsatkichdir. Biroz avval Manchester United APLning 4-turi doirasida Cristiano Ronaldoning dubli evaziga Newcastle'ni mag'lub etdi. Pogba ushbu o'yinda 2 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Jose Mourinho bugün ilk bor Eldor Shomurodov va Temi Abraham duetini hujumda sinab ko'rdi. Materazzi intervyusidan eslatib o'tamiz, A seriya 3-turdan o'rin olgan Roma Sassuolo uchrashuvi Toshkent vaqti bilan 23:45 da start oladi va Sport telekanali orqali jonli efirda translyatsiya qilinadi.